Aziz yurttaşlar, MTV Show'da bugün aziz mehman, futbol şartlovçısı, ovozni hamisha televizyon ekranlardan jaranglab turadigan, lekin o'zi juda kam ko'rinadigan, ajoyib kamtar inson, Davron Fayziyev. Bir odamman, bir odamman. Davron bir odammi desa, bu yerda ham ko'rinmay qoldingizmi, esim ketdi. Shu yerdamiz. Vaqtida yetib kelganingiz uchun rahmat. Demak, boshladik. Assalomu alaykum aziz yurttaşlar, MTV kanali orqali MTV shouni orzu qilib kutayotgan aziz muxlislarimiz. Sizlarni sog'-salomat, tinchlik, xotirjamlikda, musaffo osmon ostida tinchlikda ko'rib turganimizdan benihoya, benihoya, benihoya xursandmiz. Haqiqatan ham. Assalomu alaykum aziz yurttaşlar. Yana bir bor sizlarni Ramazon oyi bilan chin yurakdan, chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Barchamizni tutayotgan ro'zalarimiz Alloh o'z dargohida qabul qilsin. Sog'-salomat bo'linglar, yurtimizga ko'z tegmasin. Doston, bilasizmi, ikkita odam ko'rishganda bir-biriga sog'lik va tinchlik tilashi bu allaqachon bizning qon-qonimizga singib ketgan. Haqiqat. Mana qarang, qadimgi Xitoyda shifokorlar bemorni davolasa oylik olishgan ekan. Davolamasa demak oylik olmagan ekan. Qoyilmisiz? Qoyilman. Bemor tuzalib ketsa, demak yaxshi, o'zining sohasini, meditsinani yaxshi biladi. Agar davolamasa, xudo asrasin bir narsa bo'lib qolsa bemorga, unda oylik qoladi. Ha, demak anundan ekan-da, yana Hojiboy Tojiboyev bir gaplar bor edi-yu. Qaysi? Mana bitta ashulani so'ravurishibdi, so'ravurishibdi. Mashindan eshitdik. Ey, boshqa ashulam ham bor. Ha. Desa, yo, mashi ashulani yaxshilab o'rganguningcha yetasan, dedi-yu. Xuddi shunaqa. Xuddi shunaqa. O'shani menimcha tabobatda ham ishlatishgan bo'lsa kerak-da. Albatta, albatta. Mayli, qadimgi Xitoy shifokorlari qanday davolashgan bizga qorong'i. Oylik olishadimi, olishmaydimi? Lekin biz MTV shouni hamisha kutib turadigan muxlislarimizga tinchlik va sog'lik, yurtimizga faqat tinchlik va xalqimizga sog'lik tilab MTV shouni boshlaymiz. Boshlaymiz. Aqshlik ishbilarmonlar payabzalni umrini uzaytiradigan futlar deydimi? Xo'sh, g'ilof deydimi? G'ilof deydimi? Yo bo'lmasa unga kostyumshim deydimi? Kiyim deydimi? Tufliga kiyiladigan g'ilof o'ylab topishibdi. Xo'sh. U g'ilof selofandan ishlab chiqarilgan. Uni olasiz, masalan, yangi krossovka kiydingiz oyog'ingizga, oppoqqina. Xo'p. Nodir krossovkasiga o'xshagan. Ustidan selofan kiyib olasizmi keyin? Ha, ustidan selofan kiyasiz. Lekin oddiy selofan emas, hani shifoxonaga borsangiz bakila beradi-yu. Ko'k selofanda. Unaqa emas. Balkim selofanni kiysangiz, u ham krossovka formasida, mana o'shani rasmi. Ko'rdingizmi? Bilinib turibdi-yu baribir. Ha? Bilinib turibdi-yu. Biladi, salafan bo'lgandan keyin biladi. Lekin o'sha oyoq kiyim formasida. A, undan ko'ra hali poyabzalni yechib qo'yib, salafanni o'zida yurursin. Qalaroq rasmiy kiyib. Biz amerikalik ishbilarmonlardan iltimos qilamiz. Doston Ubaydullayev shunaqa yurmoqchi ekan. Shunga moslab tagini sal qalaroq qilib beringlar. Bu salafan-ku. Endi baribir ustidan bilinib turib, g'alati-yu. Misol uchun o'ylaydi, men Xalqlar do'stligi saroyiga bundoq chiqib kelyapman-da. Yo'da, yo'da. Obladiguncha o'ldirmang, oxirigacha eshiting. Birinchi, mana ko'chada yomg'ir yog'yapti. Ha. Oyoq kiyimingizni kiyish yomg'irda, qorda achinarli. Ha, o'sha paytda. Shunisdan kiyasiz-da, eshinda ekan, sekin keyin undan qilsangiz, kichkina ekranda cho'nchak solib qo'ysangiz bo'lar ekan. Ha. Asriydi demoqchiman. Hali bundoq yomg'ir yog'ishni boshlasa, Anjalli akalarimiz to'ppiga salafan o'r. Yaxshi ham salafon bo'lganimiz, endi jala qo'ysa ham ketaveramiz, ketaveramiz. O'shanga o'xshagan ekan. Yo'q, mana e'tibor qilsangiz, Amerika ishbilarmonlari endi o'ylab topishibdi buni. Ha, biz o'zbek xalqi. Biz ham o'zbek xalqi qancha bo'ldi. Bitta do'ppini 30 yillab ham kiyganku ota bobolarimiz. To'ppa to'g'ri, to'ppa to'g'ri. O'shanaqa siz aytgandek salafonni pakitni buzib, ustidan kiyib. Shunaqa? Yomg'ir tugul dovulda ham yurgan. O'shanga aytaman, ketaveramiz endi deb.
Aziz tomoshabinlar, MTV shouning bugungi aziz mehmoni bor. Bu mehmon televizor orqali miriqib futbol tomosha qotirgan. Farqi yo'q qaysi komanda o'ynayotgan. Chiroyli va go'zal futbol tomosha qotirganingizda hammasini sharhlab turadigan ajoyib sharhlovchimiz. Jurnalist, futbol sharhlovchisi Davron Fayziyevni taklif etganmiz. Kutib olamiz. Marhamat. Assalomu alaykum, Davron. Assalomu alaykum. Siz MTV'de ko'rib turganimizdan benihoya xursandmiz. Qadamlaringizga hasanot. Rahmat. Bir piyola choy iching. Tomoqlaringiz taqillab turgandir. Iftorlikni qira chopdingiz bizga qarab. Shunday. Salomatmisiz? Rahmat. Yaxshi yuribsizmi? Juda yaxshi, hammasi rahmat. Futbol sharhlovchisini Doston. Mana siz bilan biz MTV'de boshlovchilik qilsak, bularnikini ozgina alam qiladigan joyi bor. Nimaga? 90 minut futbol sharhlaysizu, lekin biron marta sharhlovchining yuzini mana bu odamni ko'rsatmaydi, to'g'rimi? Haqiqatan ham. Kadr ortida ishlaymiz asosan, lekin buni plus tarafi ham bor. Kameralar hech kim yo'q paytda birgina kichik bir kabinkaning ichida boricha emotsiyalaringizni, haligi efirda chiqara olmagan emotsiyani harakatda chiqara olasiz. Hech kim ko'rmaydi. Uni hech kim ko'rmaydi. Uni hech kim ko'rmaydi. Shunisi bor-da. Alam qilmaydimi o'zingizlarga? Endi biroz alam qiladi, chunki uyda futbol ko'rish bilan sharhlovchilar kabinkasida ko'rish juda katta farq qiladi. Lekin o'rganib qo'yganmiz. Hozir O'tkir aka bilan gaplashib turganingizda bitta narsani eshitdimki, bizni hech kim ko'rmaydi. Gaplarimizda gapira olmasak-da, harakatlarimiz bilan xohlagan ishimizni qila olamiz. Misol uchun, to'g'ri, mana jahlingiz chiqayotganini yoki bir yuzingiz o'tboti o'zgarayotganini yo bir qo'lingiz bilan qanaqadir jestlarni hech kim ko'rmaydi, to'g'ri. Lekin sizlar gap bilan kadr ortida bo'lsanglarda butun O'zbekiston sizlarni eshitib turadi. To'g'rimi? O'sha futbol muxlislari ozmuncha millionlar o'yini deb bekor ketmaydi-yu. Demoqchimanki, yomon gaplarni qanaqa qilib ushlab qolish mumkin? Jahlingiz chiqib ketadi, masalan, misol uchun bizni komandamiz yutqizayotgan bo'lishi mumkin, yoki chet el komandasi bo'lsin, siz haligi muxlislik qilayotgan komandangiz yutqizayotgan bo'lishi mumkin, yo qaysidir ko'p to'n tepa olmadi, narsa duvorish mumkinu, masalan, baribir erkakni so'kish gaplar chiqib ketdi. Ha, erkak kishimiz baribir jahli chiqqan. Yaxshi savol. Men sizni tushundim. Yaxshi savol. Lekin so'kib yuborganlar ham bo'lgan. Ha, bo'lganda o'shani qanaqa qilib ushlash mumkin? O'zbekiston terma jamoasi o'ynaganda ayniqsa bu juda ham qiyin. Terma jamoamiz gol o'tkazganda, yutqazayotgan joyda xuddi sizning xayolingizga kelgan gaplar bizga ham keladi. Bizdan nafaqat xayolimizga, tilimizgacha keladi shu gaplar. Lekin men tushundim, o'sha paytda Davron navushidan taqib olib sharhlab o'tiribdimi? Ularni ham qo'ldan o'chiradigan boshini o'chirib. Bo'ladi, yana futbol o'yinimiz davom etadimi bizdan? Hammasini chiqarib oladi. Mikrofon o'chiriladi. Bizning eng yaqin do'stimiz o'sha bitta dona knopka turadi. Mikrofonni o'chirish asosan yo'talga ishlatiladi, lekin biz uni boshqa maqsadda ishlatamiz. Biz o'chirib olib, uzoq yo'talamiz. Ha, o'sha haligi misol uchun baribir bo'lganku, hayot davomida masalan so'kib yuborishlar bo'lgan. Misol uchun sharhlovchi anaqasi. Balkim o'sha knopkani bosishni esdan chiqarib qo'yganda bo'lganmikin yoki endi u holatlarchi, ba'zida o'sha rejissyorlar guruhi bilan aloqa unchalik yaxshi o'rnatilmaganda, endi baribir texnika ba'zida pan beradi. Ana shunday texnik nuqsonlar paytida, o'sha texnik nuqsonlarga biz ham munosabat bildirgan paytimizda o'sha efirga chiqib ketishi mumkin. Lekin emotsiya orqali bu so'kinishlarni chiqarib yuborish deyarli bo'lmaydi. Endi efirga chiqishdan oldin jonli efirda 2 soat improvizatsiya qiladigan inson qandaydir bir bosqichni bosib o'tgan bo'ladi. Tayyorgarlik, ustoz ko'rish deganlardek, o'zi sharhlovchilikda misol uchun aniq bir kitob qo'llanma yo'q. Asosan ustoz shogird, ustozlar, katta-katta jurnalistlar va sharhlovchilarning qo'l ostida yurib, etagidan ushlab, ulardan ko'p narsani o'rganib, endi eng asosiy faktorlardan bittasi bu futbolga qiziqishingiz. Futbolga qiziqmasangiz, ekran qarshisida o'tirgan tomoshabin, ayniqsa bugungi kundagi tomoshabin, xuddi sizdagidek interneti bor, xuddi sizdagidek ma'lumotlari bor. Birgina faktda xato qilsangiz ham, u sizga ishonmay qo'yadi. Umuman eshitmay qo'yadi.
bundan men yaxshi tushunaman deydi. Futbol muxlisiga yuragiga yo'l topish juda ham qiyin. Haligi sizni ba'zi muxlislar yaxshi qabul qilishi mumkin, lekin o'yinni ertasi kuni internetga umuman kira olmaydigan holatlar ham bo'ladi. Ya'ni kommentlar, haligi izohlarni o'qib bo'lmaydigan holatlar ham bo'ladi. Keyin qaysidir bir sharhlovchilarimizdan biri qaysiligini aniq bilmayman. Hozir aytamiz sizga kimligini. Ha, o'shani nobodo eshitgan bo'lsangiz. Doston Hamdamov degan futbolistimiz bor-a? Tushundim. O'shani qaysidir o'yinda mana Doston Ubaydullayev hozir maydonga tushdi, davraga tushdilarmish. Xursand bo'ling. Yo'q, xullas eshitib turing, men nima bo'ldiki? Men hozir ham o'tkir akamga siz kelishingizdan oldin aytib turdim. Futbolga ja darajada qiziq bormayman. Shuning uchun qaysi sharhlovchiligini ham bilmadim u gapirganini. Dostonni Doston ismliligi uchun Doston Hamdam bilan tanishman va bilaman u. Nimani? Xullas, men qattan bilganimki, u futbol o'yinini ko'rmadim. Instagram sahifamga xullas haligi Dostonni bu yoqqa xullas tanasi meni yuzimni qo'yib qo'yishibdi-da haligi. Montaj qilingan. Ha, montaj qilib sharhlovchi Doston Hamdamovni Doston Ubaydullayev deya adashdi deb qo'yib meni atmetkalar qilib qo'yishibdi-da. Belgilab qo'yishibdi-man. Men o'shandan nima bo'yapti o'zi bu deb keyin so'rasam internetlarda hamma yoqda gap so'z bitta dona sharhlovchi adashganiga Doston Ubaydullayev demak adashga haqqi yo'q. Ubaydullayev deganiga qancha nima bo'ldi? U kim edi? U bilmaysizmi? Endi kimligidan bilaman-u, endi hozir efirda xohlamasdim-u, ammo mana o'zingiz ham aytib turibsizki, sharhlovchilar har bitta gapidan keyin qanchalik hazil huzur hali memlarga aylanib ketadi internet orqali. Shu sababli ham o'zi mana rossiyalik hamkasblarimizda ham shu narsa odat borki, har xil sport saytlari bor, shunaqa sinchkovlik bilan eshitib o'tirishadi sharhlovchining gapini. Bitta xato topiladi, ketdi o'sha hazil tariqasi. Qo'qilishini poylab turishadi. Shuning uchun biz ba'zida mayli shularga ham bir mavzu bo'lsin deb atayin xato yopib turamiz. Odatda sharhlovchi, mana yoshligimda ko'rganmisam shu bittagina Paxtakor stadionida o'sha umrlari uzoq bo'lsin Axbor aka, Axbor Imomxo'jayev alohida bitta xonaga kirib o'tirardilar, oynali xonada, quloqchinlar taqib olib, o'sha yerdan sharhlarda hech kim xalaq qilmaydigan. Hozir qanaqa ahvolingiz? Hozir har bitta o'yinga borasizlarmi yo'q? Mana qarang, hozir misol uchun 4-5 yil oldingiga nisbatan ancha yaxshi. Ya'ni viloyatlarda ham stadionlar rekonstruksiya qilindi. To'g'ri, mana yashirishni hojati yo'q, shunaqa vaziyatlar bo'lganki, haligi kichkinaroq stadionlarda shunchaki bir tribunani zinasini ustiga stul qo'yib, stol ustiga monitor qo'yib, shu sharoitlarda ham sharhlaganmiz. Lekin hozir unday emas. Sharhlovchilar uchun alohida kabinka bor. Endi to'g'risini aytaman, ko'pchilik bu narsaga e'tibor bermaydi, ammo sharhlovchi o'sha o'yinni muhitini, o'sha jamoani, o'sha klub tayyorgarlik jarayonini hammasini efirda aytadigan inson. Lekin sharhlovchilarga iloji bo'lsa shu kabinkani teparoqda, uzoqroqda va atrofi biroz bo'lsa ham haligi qoraytirilgan oyna bilan qilinsa qulay. Nega? Boshqalarni ko'rmaslik uchun. Ha, ba'zida juda ko'p muxlis stadionga tashrif buyuradi. Sharhlab o'tirgan jarayoningizni qaysidir vaziyatga munosabatni o'sha zohoti bilgisi keladi sharhlovchidan. Kabinkani yoniga turib olib, nima deysiz? Mana bu vaziyatga deb ko'rsatib beradi, izoh qiladi. Xalaqit qiladi. Xalaqit qiladi, chalg'itadi biroz. Endi o'rganib ketganmiz, ammo oxirgi mana bu Bunyodkor stadioni, Paxtakor rekonstruksiyadan keyin ayniqsa Lokomotiv stadioni ixcham qulay, sharhlovchilar uchun hamma narsa bor. O'zi jahonning eng katta stadionlarida ham misol uchun katta bir xonalar bo'lishi shart emas. Ba'zida kichik bir joyda lekin qulay bo'lishi kerak. Qulay bo'lishi kerak va boshqalarga muxlislardan sal uzoqroqda. Hech bo'lmasa ularning ovozi g'ali dostonaga aytganlaridek so'kinishlari efirga tushib qolmasligi uchun. Albatta. Bir narsaga amin bo'ldim, men Buxoroda stadionga o'yinga kirdim. Ilgariga bizni yoshligimizdagi davron nisbatan muxlislar o'ta madaniyatli bo'lib qolgan. Bittasi bilmasdan so'kuvardi. Futbolchilar. So'kuvaridi dedi. Ha, 15. Hozir endi yomon gap chiqmoqchi edi. Muxlislarning o'zi, "Ey, uyatmam, ey, duvdi haligi odam uzr o'rtoq. O'sha Davron aytganday hissiyot bu yerga chiqib ketib qoldi." Chiqib ketadi. Ha. Muxlislik qilyapti bo'lmasa, mikrofon yo'q. Yo, men mamnaqa demoqchi edim deb 3-4 marta qaytarib berdim keyin. Hozir endi yaxshi qulaylik bo'ldiki, o'sha futbol assotsiatsiyamiz tomonidan oilaviy sektorlar qilinyapti. Bir nechta sektor qamrab olinadi.
bu yerda o'sha oilangiz bilan tushib, endi ayol kishilar, bola chaqa bilan tushsangiz bo'ladi. Faqat oila a'zolari bilan tushsangiz o'sha sektorga kira olasiz. Adashmasam kirish bepul. Shunaqa ishlar qilinmoqda. Bundan maqsad nima? Ayollarimizni, qizlarimizni ham futbolga muxlislik qilishimi ko'proq? Muxlislik chetel o'yinlarda ko'ramiz. Ayol ko'plar, qizlar e'tibor bersangiz, agar internet orqali xulosa qilsangiz, qizlar orasida muxlislar juda ko'p. Yo, juda ko'p. Ular shunchaki stadionga tusha olmaydi. Chunki o'sha haligidek istihola qiladi ozgina kelishga. Endi to'g'ri shunaqa muxlislar borki, haligi mikrofonlar orqali hatto efirga ham chiqadi ba'zida. Mana haligi hakamlarga ham shunda. Ha, hakamlarga murojaatlar bo'ladi-yu ba'zida. Endi oxirgi payt shu narsalarga qarshi bechora hakamlar. Ha, oxirgi payt shu narsalarga qarshi kurash ketyapti va yaqin kunlar ichida, yaqin vaqt ichida Superligamiz, chempionatimiz hozir Superliga deb ataladi. Aynan stadionlar to'lishi va mana Angliyada ko'rsanglar agar hatto o'sha pensiya yoshidagi qariyalar tushib bemalol futbolda dam olib ketishadi. Bizda sal futbolga tushish asab buzarlikdan iborat bo'lardi avval, hozir ancha tartibga kelib qoldi biziki ham. Ancha tartibga kelib qoldi. Men yana bitta narsani so'ramoqchiman. Endi shu futbolistlarning ichida ko'p yurganingiz uchun, sportchilarning ichida ko'p yurganingiz uchun bilmadim endi. Men xullas bir do'stim Dubaydan uchib keladigan bo'lib qoldi. Kutib olishga chiqishim kerak bo'ldi aeroportga. O'zimizning aeroportimizga chiqdim. Sovuqroq paytida, qish paytida edi. Chiqib tursam juda ham qalay kutib oladigan odam joyda odam ko'p, xullas. Hamma endi issiq kiyimlarda. Shunaqa bilinmayapti. Dubay bilan qo'nayotgan yonidagi yana bitta samolyot 5 minutdan keyin haligi Seuldanmi, hali yoshlarimiz yutib kelishgan payti ekan. O'sha paytga to'g'ri kelib qolmandi. Xullas kalam, haligi do'stim chiqishidan oldin birinchi bo'lib Seulda samolyot chiqib keldi va futbolistlarimiz chiqib kelishyapti. Men o'tdim, muxlislar turganini bilmay qolman. Bir payt haligi paltalarning ichidan bir narsalar chiqib keldi, lozingda anaqa bir narsa, sanjar bir narsa, bir narsa, bir narsa deb yozib olish. Futbolimizni faxri, palonchi ketishdi o'zidan o'zida. Men tushunmayapman nima bo'lyapti. Ularga birov o'rgatmaydi ham. Ular xil o'zi shunaqa fanatlar. Men tushunmayam qoldim. Nima bo'yapti desa, mana shunaqa yutib kelganlar kelib qoldi. O'sha yerda hayron bo'yotgan narsam, savolim shundan iboratki, futbolistlar chiqib kelyapti. U umuman ahamiyat bermayapti muxlislarga. Keyin men aytdim, bittasi yonimda turibdi, siz futbol muxlisimisiz-da. Nima bo'la sizlar shuncha deb men ana qo'yasizlar, e'tibor qo'yasizlar. Sizlarga e'tibor yo'q edi men. Desam, "Aka, endi bizda ham o'zimizda ayib bor-da" dedi. Ha, desam bugun dedi yutib keldi dedi. Osmonlarga olib chiqamiz dedi. Ertaga yutqizsa dedi, o'zimiz so'kamiz dedi, o'shani biladi deb o'shani indamayapti dedi. O'zi shunaqami u, to'g'ri? Endi sal gapingizga ijozatingiz bilan e'tiroz bildirmoqchiman. Futbolistlar endi futbolchilar tartibli insonlar bo'lishadi odatda. Endi hammasi ham emas, bilamiz. Lekin odatda shunaqa bo'lish kerak o'zi, qoida bo'yicha. Va ular murabbiyni ko'rsatmasini nafaqat maydonda, balki maydondan tashqarida ham 100% bajaradi. Masalan, ularga aeroportdan chiqding, hech qayerga qarama, avtobusgacha to'g'ri yurib bor, to'xtama, to'xtasang boshlanib ketadi, kech qolamiz. Yoki qaysidir rasmiy tadbir, o'sha siz aytayotgan kuni, adashmasam, O'zbekiston mehmonxonasi oldida rasmiy tadbir bo'lgan. Kutib olish tadbiri, juda ko'pchilik, o'sha Milliy Olimpiya qo'mitasi vakillari, o'sha hukumatimiz a'zolari ularni kutib turishgan va yo'llarda ham muxlislar terilib kutib turishgan. Shu ma'noda ularga ko'rsatma berilgan bo'lishi ham mumkin. To'xtamasdan to'g'ri chiqib ketinglar, to'xtab o'tiring. E'tibor qilmanglar. Ba'zida, chunki bizning futbolchilar ham juda yaxshi ko'rishadi, e'tiborsiz aytganda, kutib olishganda borib ular bilan suhbat qilishni o'zim ko'p guvoh bo'lganman. Hatto chet elda ular bilan ba'zida muxlislar, o'zbekistonlik muxlislarni uchratib qolganda, erimi borib har birtasining savoliga javob berib, suratlarga tushib, bu borada bizning futbolchilar juda bir haligi erkalam ketishmagan, lekin. Demak, o'sha ko'rsatmaga ko'rsatma asosan yurishadi. Davron o'tkaylik, 2017-yili Juventus va Real Madrid jamoalari o'rtasidagi bo'lgan uchrashuvni o'shaqa Millennium stadioniga borib, sharhlash baxtiga muyassar bo'ldingiz. Qanaqa u televizor oldida sharhlagan bilan borib sharhlaganda farqi bormi? Farqi juda ham katta. Endi o'zimizda misol uchun O'zbekiston miqyosida ham yo, Osiyo miqyosidagi o'yinlarni ham stadiondan borib sharhlaganimizda juda katta farq qilardi. Lekin mana bunday nufuzli turnirlar, Yevropa Chempionlar Ligasi endi bar klublar o'rtasidagi musobaqalar orasida birinchi raqamli turnir hisoblanadi. Bu yerda stadionda bo'lsangiz, to'g'risini aytganda qanaqadir sharhlagingiz ham kelmay qolar ekan-da. Shunchalik til aylanishda emas.
shunchalik mazah qilib kirishib ketasiz jarayon. Ko'rgingiz keladi, o'yinni ko'rgingiz keladi. Lekin sharhlash ham boshqacha, chunki o'yindan oldin 2-3 kun oldin siz matbuot anjumanlarida qatnashasiz, murabbiylar bilan haligi mix zonada intervyularini eshitasiz, hammasini fikrini eshitib, kayfiyatini ko'rib, har xil shou o'yinlarini ko'rib, deyarli internetga kirmasdan ham o'sha final haqida bor ma'lumotni olib olasiz jarayonning o'zida. Shu sababli u yoqdan sharhlash baribir juda katta farq. U yoqdan sharhlash deganda qanaqa sharhladingiz? Stadionga qarab turib. Yo'q, tushundim. Ularni ingliz tilida? Ha, yo'q, mana taxminan bitta sektorni ajratib olib, butun dunyodan kelgan sharhlovchilarga joy qilib berishgan. Nechta joy? Nechta sharhlovchi? 200 tacha joyni ko'rdim. 200 tacha joy. Demak, degani 200 xil tilda 200 ta davlatga 200 ta davlatga translyatsiya bo'ladi. Bizani O'zbekistonga siz to'g'ridan to'g'ri sharhladingiz. O'zbekistonga men sharhladim, qolganlar ha, shu yonimda masalan sal pastroqda o'sha Match TV telekanali, bu yoqda o'sha Rossiyaniki, Osiyoning bir ikkita hamma. Hatto Braziliyalardan endi u braziliyalik sharhlovchilarni eshitsangizchi, tinmaydi. Umuman pauza degan narsa yo'q ularda. Uni so'qmas ketursa kerak orasida. To'g'risi nima deganini hatto braziliyaliklar ham tushunmasa kerak. Shunaqa tez gapiradiki. Joningizga tegib ketganimda te formatingizmi unda? Pastga tushib ketardi. Ular misol uchun endi bari tajribasi ko'proq bo'lsa kerak, ular har bitta finalga keladi menimcha. Endi xudo xolasa bizning telekanallar ham mana tobora rivojlanib boryapti. Davron Uzuru, mana siz o'sha Real Juventus o'yiniga borib sharhladingiz-a bir yil oldin. O'yinga sizni kim jo'natgan? O'sha UzReport telekanali. Telekanali orqali borgansiz. Ha, endi u kanalni obrusi, kanalni mavqei hammasi tarixda qoldi bu kanal. Birinchi marta o'sha joyidan turib sharhlovchini. Faqat shu bitta o'yinga borildim, boshqasiga borilmadimi? Yo'q, hozircha bitta o'yin, shunaqa. Endi mana bu yil nasib etsa mana bir necha kunlar qoldi, jahon chempionati boshlanadi. Borish bormi? Anaqa mo'ljalda bormi? Hozircha rejada yo'q. Sababini aytib o'tishim mumkin. Misol uchun jahon u endi final bittayu bitta o'yin. Finalgacha 2 haftacha muddat bor. Bemalol o'sha aytganingizdek hujjatlarni qilib borib, sharhlab kelish iloji bo'ldi. Ammo Rossiyada jahon chempionatida kuniga 4 ta o'yin bo'ladi. Kuniga 4 ta o'yin. Bizda o'zi 4 ta 5 ta sharhlovchi bor. Agar deylik bitta sharhlovchimiz ketib qolsa, bu yerda sharhlashga odam qolmaydi. Ya'ni bu yerda o'tirib turib, ketma-ket o'yinlarni sharhlovchilar xonasidan sharhlash qulayroq. U yoqqa borib bitta o'yinni sharhlashingiz uchun, chunki hamma o'yin har xil shaharda bo'ladi. Ikkinchi o'yinga sharhlashga ulgurmay qolasiz. Keyingi kuni orada bir kun ketib qoladi. Shunaqa haligi lokatsiya nuqtai nazaridan borib sharhlash jahon chempionatiga uncha to'g'ri kelmaydi. Shu yerdan o'tirib sharhlaymiz. Shu yerdan o'tirib sharhlaymiz, xudo xolasa. Siz o'zingiz qaysi jamoaga balet qilasiz, hali muxlislik qilasiz, Realga? Yo'q, Realga emas, o'zi umuman muxlislik qiladigan klubim. Muxlis sifatida, inson sifatida qaysi jamoaga muxlislik qilasiz? Hech qaysi chet el klublaridan hech qaysiga muxlis emasman. Yo'qotib yuborganmiz. Birinchi shu ustozimiz Davlat aka Turdialiyev rahmatli birinchi boshlagan paytim qattiq tavsiya qilganlar, talab qilganlar. Muxlismisan? Ha, bor azgina muxlis deydi. O'sha narsani yo'qot, bo'lmasa sharhlay olmaysan deganlar. O'shandan biri yozib so'ramoqchiman Davron. Sharhlovchi o'zi muxlislik qiladigan jamoasini juda qattiq sir tutar ekan. Juda sir tutadi va mana chin dildan samimiy aytamiz, sharhni, reportajni muvaffaqiyatli chiqishi biz uchun har qanaqa muxlislikdan ko'ra yuqorida turadi, 100 karra tepada turadi. Hatto ichimda muxlislik bo'lgan taqdirda ham men sharhim yaxshi chiqsin degan maqsadda uni umuman yo'qotib borishga harakat qilaman. Tayyorman, ha. O'shaning uchun men ishimni haligi o'rtaga tashab turib, muxlislikni yuqori qo'ya olmayman. To'ppa to'g'ri qilasiz. Muxlislik qilmayman. O'zimizga kerak. Chempionlar ligasi haqida nima deysiz, Davron? Chempionlar ligasi bu mavsumi juda ham zo'r bo'ldi. Misol uchun bu mavsumdachi haligi yutqazib turgan jamoalar umid bor ekan degan tushunchani miyalariga quyib olishdi. Mana misol uchun hatto 0-3 hisobida yutqazayotgan jamoa, 1-4 hisobida yutqazayotgan jamoa natijada yutib ketgan holatlarni juda ko'p ko'rdik bu mavsumda. Shunisi bilan esda qoldi. Va Liverpuldek buyuk klubni yana final darajasiga qaytgani bilan
oxirgi marta Liverpool finalga chiqqanda bu yildan tashqari. Bu Chempionlar Ligasi tarixidagi eng chiroyli final bo'lgan edi. Bu yil Liverpool finalga chiqqanini o'zi bu katta yutuq bo'ldi. Ammo mana 2 yil ketma-ket Chempionlar Ligasi g'olibi bo'lib rekord o'rnatgan Real endi bu yog'iga umuman bu rekordni takrorlab bo'ladimi yo'q bilmadim, u ketma-ket 3 yil chempion bo'ldi. Bu shunchaki fantastik natija. Endi siz bilan futbol haqida soatlar bahslashish mumkin. Mana bitta bitta eksperimentda, tajriba. Mana bu yil jahon chempionati bo'ladi. Siz, men, boshqalar boramizmi yo'qmi uni nasib qilgani bo'ladi. Lekin televizor orqali sizlarni sharhlovinglar ostida u futbollarni tomosha qilamiz albatta, oddiy muxlis sifatida. Bitta bashorat qilingchi, kim chempion bo'ladi? Paxtakor-da. Kim? Paxtakor-da. Paxtakor muxlislik qilish bo'yicha chempion bo'lishi mumkin. Lekin jahon chempionatida to'g'risi mana 4 ta favorit jamoani ajratib etishyapti-da. Xo'p. Germaniya, Argentina, Braziliya, Ispaniya. Mana shu 4 ta jamoaga eng ko'p muxlislar o'sha bashorat qildi. Lekin men ular orasiga Fransiyani ham qo'shgan bo'lardim. Kuchlik jamoa. Chunki Fransiyada shunaqa avlod yetishib chiqdiki, hozir yosh katta tajribali o'yinchilar bilan yosh iste'dodlarni bitta payt ishtirok etadigan paytiga guvoh bo'ldik. 20 yil oldin 1998-yilda xuddi shunaqa holatda Fransiya o'z tarixida birinchi marta jahon chempioni bo'lgan. Keling shu bugun Fransiyaga bashorat qilamiz. Demak, Fransiya degan jamoada qolasiz. Qani ko'ramiz, oradan bir muncha ko'p emas, 1-2 oy vaqt o'tsinchi. Bir oy o'tsinchi Davron Fayziyev yana bir bor MTV showga taklif qilamiz va bashoratchiligi qanchalik, agar bashoratingiz to'g'ri chiqsa Davron. Doston kelamiz sizdan so'raydigan ancha gaplarimiz bor. Oldindan bashorat qilib beraman. Tomoni hatto eng katta futbol mutaxassislari orasida futbol qiroli Peleni bashoratlari umuman o'xshamas ekan. O'zi oldindan o'zi bashoratchilar bor bilasizmi? Mana bir yil toshvaqa bo'ldi, keyin Asminok bo'ldi. 8 oy. Irimda bu ham 8 oy oldi. Pol, u ham o'lib ketdi mana. Yo'q-e. O'lmagan o'zi ajal bilan qovurib yeb qo'yishgan, noto'g'ri bashorat qilgan uchun. Qani ko'ramiz, Davron Fayziyev qanchalik bashorati to'g'ri chiqqan ekan. Bu yilgi bashoratchi demak, Davron Fayziyev bo'ladimi? Ha, lekin har bitta o'yinga bashorat qilardi. Men bittasi yiqildim. Yo, biz hozir faqat kim chempion bo'ladi? Jahon chempioni kim bo'ladi? Mana Fransiya, ayting doston. Kim bo'ladi? Men aytdim-ku, men uchun Paxtakor chempion butun umr. Men uchun Germaniya bo'ladi. Mana solishtiramiz. Bu yozuvlar hammasi saqlanib qoladi, efiringizni ko'radi, xotirasi yaxshilar eslab qolsin. Davron Fayziyevga Fransiya, O'tkir Muhammadxo'jayevga Germaniya. Doston bu o'yinda yo'q. Xullas, kishi boshlashdik. Keyingi o'yinda yo'q. Qatorlarda ko'ramiz. Hakamlar aytadi, qani maydon markaziga deydi. Lekin sharhlovchiga bu gap aytilmaydi. Bugun xursand bo'lishingiz mumkin. MTV showda siz mehmonsiz. Biz Doston bilan sizni maydon markaziga taklif qilamiz. Marhamat. MTV showning bugungi aziz mehmoni markazda turgan Davron Fayziyev bugun bir futbol sharhlab berasiz bizga. Hozir sizga lavhani ko'rsatamiz. E'tiboringizni ekranga qaratasiz va ekranda juda mashhur, juda katta muxlislarga juda to'lib toshgan ikkita futbol jamoasini o'yinini sharhlab berishingiz kerak bo'ladi. Qiynalib qolmaysizmi? Yo, agar men biladigan jamoalar bo'lsa, qiyinchilik bo'lmaydi. Bilasiz, bu jamoalarni yaxshi bilasiz siz. Ha, juda yaxshi. O'tirganlar hammasi yaxshi biladi. Marhamat, juda mashhur jamoalar. Ekranga qaraymiz, berib yana quloqchilarni taqib olishingiz mumkin. Bundan mashhur jamoa bo'lmaydi, Davron. Boshqa video emasmi bu? Yo'q, yo'q, o'sha. Mashhurmi? Ha. Eng zo'r futbol mana shu o'zi, aslida. Qara, mahallani bolalari. Assalomu alaykum barchangizni mashhur San Siro stadioniga taklif etamiz. Milan shahrida yulduzlar jamoasi, jahon terma jamoasi va Yevropa terma jamoasi o'zaro bahs olib borishadi. Ikkala jamoa safida ham eng yorqin yulduzlarni ko'rishimiz mumkin. Ularni yaxshi bilasiz. Masalan, mana Messi to'p bilan to'pni Barselonadagi sherigiga yetkazib berdi, ammo ular xatoga yo'l qo'yishdi. Qanotdan hujum va qanday vaziyat, himoyachi kutilmaganda to'pni o'z darvozasiga yo'lladi. Gol bo'lmadi, ammo darvozabon nima qilyapsan, ukajon? O'z qo'li bilan to'pni darvozaga yo'lladi. Mana bu yerda esa o'zgarish bo'lgan. Jahon terma jamoasi safida menimcha yoshi kattalashtirilgan futbolchi maydonga tushdi, ammo u ham hech narsa qila olgani yo'q. Ushbu final o'ylaymanki barcha finallar orasida ajralib turibdi. Hatto janjallar ham yuzaga kelyapti finallarda. Shunda hech kim imkoniyatni boy berishni xohlamaydi va
E'tibor bering, jamoa safida o'zgarish ro'y berdi. Yangi hujumchi maydonga tushdi. Ikki to'pchi o'yinchini aldab o'tib, darvoza tomon emas, teskari ketayotgandi. Mana endi darvoza tomon burildi. Biroq hozir 4 ta o'yinchi atrofida aylanib, barchasini aldab o'tmoqda. Bunday futbolni ochig'ini aytganda, hali biror ta o'yinda ham ko'rmagandik. Mana bunday yana bir xato. To'g'risini aytganda, jahon futboli yulduzlari ishtirokidagi uchrashuv mana bunday gollarga boy bo'lishini kutmagandik. Hatto Frank Beckenbauer 60-70 yillarda o'ynagan futbolchilar ham tarkibda. Qanotdan hujum Ronaldo, zarba va Ronaldo va Messini bitta jamoada ko'rishni orzu qilganmidingiz? Mana ko'rdingiz va ular hozir kombinatsion o'yin evaziga to'pni darvozaga yo'llashdi. Mana bu yerda shunday kuchli zarba bo'ldiki, to'p darvoza tashqarisiga, ya'ni stadion tashqarisiga yo'l oldi va zo'rg'a to'pni qutqarib qolishdi hozir. O'yin davom etadi. Maydon markazidan to'p o'yinga kiritildi. Bunday vaziyatda, qarang, asosiy yulduzlardan birini oyisi hozir unga chaqirib qoldi. Demak, ovqat yeyish payti bo'ldi va Buffon hech narsaga qarab o'tirmaydi qorni ochganda. O'yin o'z nihoyasiga yetdi. Buffonsiz, darvozabonsiz o'yinni davom ettirib bo'lmaydi. Barchangizga e'tiboringiz uchun rahmat. Reportajlarimizni kuzatib boring. Gap bo'lsin, uzramas. Davron, faoliyatimda eng qiyin o'yin bo'ldi, to'g'risini aytsam. Yo, o'sha hozirgi yulduzlarimiz ham, Messi ham, Ronaldo, boshqa o'yinchilar hammasi shundan chiqmaganmi axir? Eng zo'r futbol shu emasmi? Eng zo'r futbol hammasi mana shunday ko'cha changitib futbol o'ynagan. Sizga kattakon rahmat, Davron. Haqiqatan ham tarixda misli ko'rilmagan o'yinni sharhlab berdingiz. Haqiqatan. Bugun MTV bunaqa sharh faqat MTV showda bo'lishi mumkin. Bu eng qiyin va lekin eng qiziqarli o'yin bo'ldi. Sog' bo'ling. Vaqtli hakam Davron, MTV showni efir vaqti asta-sekin o'z nihoyasiga yetib borar ekan, biz tomoshabinlarimizga birgalikda xayrlashsak-da, Davronni keyin sekingina chiroyli qilib futbol maydoniga sharhlovchining o'rniga kuzatib qo'ysak. Aziz yurtdoshlar, biz sizlar bilan xayrlashamiz. Keyingi ko'rsatuvlargacha o'zingizni ehtiyot qiling. Salomat bo'ling.